Mesela Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ovqatlangan paytlarida tizzalarini ko'tarib o'tirib bile turib ketayotgan, shoshib turib ketayotgan odamdagi ovqatlanardilar deganlar. Ovqatni tez yeyish ma'nosida emas, qo'nib o'tirmasdilar, joylanib o'tirib ovqat yemaganlar degan. Shu holdan kelib chiqib tizzalarini ko'tarib o'tirganlar. Men suyanib o'tirmayman degan so'zlarini tafsirida muhaqqiqlar suyanish deganda ittiko deganda nimani aytganlar? Qo'lni qo'yishmi, belni qo'yishmi deganda joylanib o'tirish deyishgan. Chordana qurib o'tirishga o'xshaydi. Bundan qaytarmoqchi emaslar, chordana qurib o'tirish harom demoqchi emaslar. Lekin Rasul akram alayhissalotu vasallam hollari risolatni mas'uliyatidan, ibodatga o'tayam sho'rg'onganlaridan, Allohga doim bog'langanlaridan, hayot, dunyo hayoti ne'matlaridan o'ta kam va zarurat miqdorigina foydalanishga o'rganganlaridan ovqatga uzoq vaqt sarflashni loyiq ko'rmaganlaridan va ovqatni yeb chaynab uzoq o'tirishni o'zlariga loyiq munosib ko'rmaganlaridan musofir odam yo'lda tushib bir ovqat yeb ketgandek ovqatlanganlar doim. O'shaning uchun chordani qurishgacha bormaganlar. O'zingiz o'ylanglar, chordani qurib o'tirishgacha bormaganlar. Shuning uchun tizzalarini ko'tarib, dumbalarini hammasini yerga qo'yibmasdan yeb turib ketganlar ovqatni. Bir umr shunday yeganlar. Bu u kishidagi ichki holatni taqozosi bo'lgan. Lekin sizda xotirjam o'tiribsiz. Tizzani ko'tarib 2 soat o'tiring, sunnat ihyo bo'lmaydi. Sunnatni ihyo qilish ovqatga uzoq vaqt sarflamaslik bilan bo'ladi. Ovqat uchun uzoq o'tirmaslik bilan bo'ladi. Siz bu mana shu sunnatni olib qo'yib, bu holni yo'qotib, dasturxonni yerga soling, yerda olib qo'yib, ovqatni gilamni o'ziga qo'ying. Sunnatni ihyo qilayotgan bo'lmaysiz. U siz sunnatga ihyo qilaman deb xontaxtani olib qo'yib, dasturxonni savolib, birinchisiga sho'rva, ikkinchisiga somsa, uchinchisiga osh, to'rtinchisiga kabob yeyotgan bo'lsangiz, o'zingizni ustingizdan o'zingiz kulayotgan bo'lasiz.